Assalomu alaykum, hamkasblar va youtuberchilar. Guruh dasturimiz pulli bo'lganligi uchun sizlar bilan men yana bir yangi Gemini Gen AI studiyasi bilan guruh bilan birgalikda ishlashni o'rgataman. Guruhimiz hozir pulli bo'lgan, pul so'rayapti. Uni ham olsangiz bo'ladi. $2,5 evaziga guruh dasturidan ham foydalansangiz bo'ladi. Agar shundan qiziq bo'ladigan bo'lsa, agar undan ham video chiqarib ko'rsatib beraman agar. Mana hozirda sizlar bilan Gemini Gen AI studiyasi bilan qanday ishlashni o'rgataman. Demak, Google ga kiramiz. Google ga kirib olamizda, sarlavhaga yozamiz Gemini Gen. Demak, men mana boya tayyor yozib qo'ygan dasturi. Demak, mana shu bo'yicha kirib boriladi. Mana ustiga bosib olamiz. Mana bizga ochildi. OK tugmasini bosib olamiz. Mana endi biz bu yerda qiladigan ishimiz birinchi o'rinda akkauntimiz bilan buni birgalikda bog'lab olamiz. Demak, buni bog'lab olishimiz uchun mana Sign up tugmasini bosamiz. Mana bizni bu yerda aniqlashtirilyapti. Mana bosdi, aniqlashtirib oldi. Endi mana bunga bosib olamiz. Mana bizning akkauntimiz xuddi mana shu akkaunt orqali, demak men shu orqali kirib boraman. Demak, xuddi sizlar ham Google akkaunt orqali kirib borishingiz uchun xuddi shunday ko'rsatib boriladi. Demak, ustiga bir bosib olamiz. Mana o'sha Google akkauntimiz orqali kirib oldik. Endi biz mana bu yerda ko'rishimiz mumkin Gemini Gen AI studiyosini. Demak, bizda ochildi mana. Mana guruh dasturi ham turibdi mana. Xuddi mana video gen shu turishda turadi. Endi biz o'zimizni qilgan ishlarimizni, misol uchun hammada o'zi qilayotgan promptlar orqali amallar bajaryapsizlar. Xuddi o'sha narsani sizlarda rasmlar tayyor bo'ladi. Demak, bu yerga select image ga bosamiz. Select files ga bosamiz. Prompt qilayotgan amalni tanlaymiz. Mana tanlab olamiz. Demak, pastroqqa tushirib olamizda, mana bu yerga yozamiz. O'zingizga promptlaringizni yoki biron bir narsa yozsangiz bo'ladi o'zingiz uchun. Mana xuddi mana shu ko'rinishda yozib olamizda. Tak, endi bu yerga o'zimiz kerakli narsa, misol uchun shorts bo'ladigan bo'lsa, shortsga o'tkazib olamiz yoki YouTube bo'lsa YouTube'ga. Mana 16:9 bu YouTube dasturimiz bo'yicha, 9:16 bu shorts kanali uchun. Mana endi pastroqqa tushib olamizda, generator with Grok'ga bosib olamiz. Mana hozir proverka qilishni boshladi. Mana do'stlar, bu lekin Grok'ga nisbatan sekinroq ishlar ekan. O'shani hisobiga ozroq kutib turamiz. Men buni uzmayman. To'liqligicha video olishga harakat qilaman. Endi ozroq kutib turamiz endi. Mana do'stlar, zagruzka bo'lyapti. Mana ko'ryapsizlar, endi 1% bo'ldi. Tayyor bo'ldi hozir. Demak, pastda ham mana ko'rsatib turadi. Mana saqlashingiz uchun mana bu yerda download video turibdi. Xohlasangiz bu yerdan o'zingiz buni ko'rib, tekshirib. Salom, men energiya ustasiman. Sen men bilan kuchli bo'lasan. Ha, kattakon yer birgalikda. Mana, ko'rib turganlaringizdek, tayyor bo'ldi videolarimiz. Endi buni bemalol o'zimizga kerakli joyini saqlab olsak bo'ladi. Mana, do'stlar, Gemini Gen bilan qanday ishlashni sizlar bilan ko'rib chiqdik. Obuna bo'lishni unutmangizlar. Yana biron bir yangi ma'lumotlar kerak bo'lsa, bizga obuna bo'lib qo'ysangiz, men yana xuddi shunday yangi videolar ishlab chiqaraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.